Yakında bir tadbir bo'ldi, Nobel Fest degan bir katta festival bo'ldi, xabaringiz bo'lsa kerak. Bir hafta davomida mana shu Markaziy Osiyo bo'yicha katta fond, yoshlar fondi o'tkazdi buni. Shunda rektorlar sessiyasiga taklif qilishdi, Markaziy Osiyo direktorlar qatnashdi, men O'zbekistonda qatnashdim. Shunda qarab turman, hammasi Markaziy Osiyo deylar, qo'shni davlat deylar, yoshi bir 60 dan oshgan, 70 dan oshgan desa bo'ladi. Ularni dunyo qarashi oxirida menga so'z berishdi. Mavzu hozirgi oliy ta'lim o'zgarishi to'g'risida ketib ketyapti. Juda dolzarb mavzu. U qanaqa bo'lishi kerak hozirgi, ya'ni kelajak oliy ta'limda qanaqa bo'ladi? Juda dolzarb mavzu qo'yilgan, lekin ko'ryapmiz Ahmad berdim, uni ham bir top qarasiz bo'ladi ularni javobini. Juda konservativ, juda eskichi yondashuv. O'sha sovet paytidagi gaplar. Quloq so'zi xuddi sovet paytida odam gapirayotgan kishidek. Keyin shuni bizdan keyin chiqdi O'zbekistondan gapirgan, bizdan juda qo'llashdi, rasta maqtashdi bizani gaplar, ya'ni shunda aytildiki, oliy ta'lim agar hozir o'zgarmasa formati ertaga dinozavr bo'lib ketadi dedim-da. Chunki yo'q ketadi rosta. Agar biz 4 yillik hozir traditsionniy formatni qoldirsak, ertaga haqiqat hech kim kerak emas uchun. Tendensiyani ko'rsangiz, dunyo rivojlangan davlatlarda oliy ta'lim kirayotgan abituriyentlar soni kamayib ketyapti. Ya'ni oliy ta'lim universitetlarga masalan ekan ehtiyoj kamayapti. Hozir chunki onlayn bor. To'g'ri, o'zini oqlamayapti qaysidir ma'noda. Chunki ular tradition 4 yil vaqtni ketkazish kerak. Kim 4 yil o'qiydi? Vaqtida ayniqsa IT'da. Demak, hozir yangi format paydo bo'ldi. Bu gibrid format. Bu gibrid degani onlayn bilan offlayn emas. Ya'ni gibridda oliy ta'limni ishlab chiqarish bilan bog'lashyapti. Hozir to'g'ridan-to'g'ri 2+2 qilishyapti. 2 yil oliy ta'limni o'qiyapti, 2 yil ish topib ketyapti. U yer davom etyapti. U yerda bo'ldi, ishga kirib ketdi emas, u yerdan baho qo'yilyapti. To'g'ri. U yerdagi, demak, nafaqat ishiga baho berilyaptiki, xodimlari bilan shu hamkasblari qanaqa ishlayapti. Boshlig'iga qanchalik to'g'ri ishlayaptimi? U taraflarga ham baho berilyapti. Shunda dual ta'lim ketyapti hozir. Ya'ni ishlab chiqarish bilan agar biz hozir bog'lab qo'ymasak, hozir mana shu bitta format, bitta misol va variant sifatida aytilyapti. Keyingisi bu o'sha boyiga gaplashganimiz bu gibrid format. Ya'ni u ham 4 yil ham ko'pdi. Agar IT ni olib qaraydi, 3 yil balki normalidir, lekin 4 yil ko'p rostdan. Shunda ya'ni bunda ishlasa mayli, lekin onlayn leksiyalarda qatnashish kerak va kelib imtihon shotni topshiradi. Yana bitta bir variant sifatida. Mashinalarni bir etdi, shuni haqiqatan ko'rishdi, yaxshi, zo'r. Biz oliy ta'lim qutqarib qolish mumkin bo'lgan kelajakdagi bir variantlardan biri sifatida qabul qilishdi.